Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Biz bugungi videoda sovg'a narxlarini qisqacha tanishtirib o'tamiz. Hurmatli aka-ukalar, rasxod kuniga ham bir necha kun qoldi. Rasxodga tayyor bo'lsanglar, biz birinchi-ketin sovg'alar, gullar, o'yinchoqlar, suvenirlar narxlarini tanishtirib o'tamiz. Hozirgi manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani bog' yonidagi Rizo sovg'alar do'konidan bo'ladi. Mana shu qilib pullarni mana bunday pachka-pachka qilib qo'ygan bo'lsanglar, bemalol kelaverasizlar. Xohlagan turdagi sovg'aga dastavki xizmatlari ham bor, albatta arzon narxlarda. Mana bu yerda donali desanglar, xohlasanglar mana bu ko'rinishda buketlarimiz bor. Hop, aytaylik narxlari ham unaqa qimmat emas. Bular mana jannatim onam yozilgan 99 ming so'mdan ekan bular. 60 ming, 35 ming, mana bu kichkina turdagilar 75 ming so'mdan. Mana komplek. Va kattarog'i 115 ming so'm mana. Ko'rasizlar, har xilidan topasizlar. Endi ichkari tarafga kiramiz. Mana bu tarafni ham bir qator ko'rsatamiz. Xo'p, qani. Mana Rizo sovg'alar do'konini ko'rinishi. Chap tarafda asosan suvenirlar, o'rtada miyaxki igrushkalar, ya'ni yumshoq o'yinchoqlar, chap tomonda mujiskoy, jenskoy soatlar mana. Har xilidan bor. Xullas, didinglarga nima yoqsa hammasini bemalol qidirib topsanglar bo'ladi. Yuqorida esa mana Qur'oni Karim kitoblari, undan ham yuqorida soatlarimiz mana. Albatta sovg'a uchun yaxshi tanlov. Tepada mana oyatlar tushirilgan suratlarimiz va bu yerda ajoyib yumshoq o'yinchoqlar hamda orxideya gullari joylashgan. Endi mana bu yerini ham ko'rsatamiz. Kalitlar uchun ilgichlar hamda sumkalar uchun kichkina turdagi o'yinchoqlar va bu tarafda yana gullar. Mana bunday gullar ham bor. Va bu tarafda esa Qur'oni Karim hamda islomiy kitoblar burchagi joy namozlar bor. Yoqda islomiy sovg'alar, barcha turdagi va bu yerda gullar to'plami joylangan. Har xil o'zingizlarga qanaqa gul yoqsa hammasidan bor. Kelinglar, bugun o'sha sovg'a uchun arzirli bo'lgan suvenirlar haqida gaplashamiz. Mana bu yerda yuqorida lampalardan tortib kichik turdagi suvenirlargacha bor. Bularni narxlarini qisqacha tanishtirib o'tsak, mana boshidan boshlaymiz. Mana bu lampalarimiz 225 ming so'mdan ekan. Mana orqadagilari, mana buni katta turdagisi 229 ming so'mdan mana. Ranglari bor ekan. Xo'p, mana bulari bor. Har xil. Endi mana oynali hamda svetlari yonadi. Bu yerda sensor orqali yoqib o'chirasiz. Albatta to'pga qolib, narxi 197 ming so'm. Yo, 187 ming so'm ekan. Rasm solish uchun esa mana bu ramkamiz chekkalari yonadi, har xil bo'lib 135 ming so'm. Mana bular ham 135 ming so'mdan. Mana bu turdagi kichik oynalar mana sensor orqali har xil ranglarda yonadi atroflari. Bularni narxi 125 ming so'mdan. Mana. Xohlagan turlaridan bor. Va sovg'a qilsa bo'ladigan mana bu haykalchamiz 45 ming so'm, kichik turdagi oynalar bor mana 45 ming so'm, 50 ming so'mdan. Xo'p, endi mana bu ko'zgular 64 ming so'mdan mana. Albatta qizlar uchun juda ham arzirli sovg'a. Bulari kattaroqlari ham 64 ming so'm va bezaksizi bor ekan orqada 59 ming so'mdan. Ko'rasizlar. Endi hop, mana bu turdagi gullarimiz bor. Albatta yonadi svetining sifatida sovg'a qilsanglar bo'ladi. Narxi 109 ming so'mdan mana bu gullar. Orqadagilari kattaroqlari 129 ming so'mdan. Orqasidagilar. Mana bu turdagi kichkina mana suvenirlarimiz muzika chiqaradi. Hamda mana bunda ichlarida qor parchalari bilan chiroyli ko'rinadi 96 ming so'mdan. Mana har xilidan bor. Orqadagi mana bu ko'zalarimiz. Bular ham svetilnik. Hop, 83 ming so'mdan bular. Ranglari bor. Endi mana bulari. Hop, 93 ming so'mdan ekan, bular ham yonadi. Svetilnik barchasi, kattalarini ham ko'rsatamiz. Mana juda ham chiroyli. Ha, bu kattasi 147 ming so'mda.
Mana yuqorida har xildan bor. Endi mana bu. Svetilnigimiz 95 ming so'm. Mana bu o'zgacha svetilnigimiz. Ham juda ham chiroyli ekan. Bunimizning narxi ham shu 100 ming so'm atrofida bo'lishi kerak. 125 ming so'm ekan. Va mana bu svetilnigimiz. Hop. Bunimiz 129 ming so'mdan. Hop, bu qatordagi yana bir boshqacha svetilnigimiz 115 ming so'm ekan mana. Kechasi nur taratadi bular. Bemalol xonadoningizni yorib qo'ysinglar bular. Hop. Endi mana bu turdagi muzikalik svinellarimiz. Bunisi 147 ming so'm, bular ham xuddi shunday. Mana 147 ming so'mdan juda ham chiroyli. Yaxshi. Bunisi 210 ming so'm atroflari aylanar ekan mana. Ko'ryapsizlar, ham suvlari bor va uni ham qor parchalari bor. 210 ming so'm. Hop, endi mana navbatdagi suvenirimiz, mana bu ham yonadi, svetilnik hisobida 113 ming so'mdan. Va mana bunisi mana muzika chiqarar ekan. Tagida kalitlari bor. Bunimizning narxi 129 ming so'mdan. Asosan ko'p suvenirlar 129 ming so'mdan ekan, e'tibor beringlar. Orqadagi ham 129 ming so'mdan. Hop, endi yuqorida mana surat joylash uchun ramkalarimiz bor. Hop, bu mana birinchidagi qayiq, ya'ni kema 133 ming so'm. Va bunisi mana bunisi ham 133 ming so'mdan. Va mana bu turdagi kolleksiya mana musiqa chiqaradi. 128 ming so'm. Va charxpaligimiz mana. Juda ham chiroyli. Har xil suratlarni joylab qo'ysanglar bo'ladi. Mana bu ham musiqa chiqarar ekan. Ko'rasizlar. Bularimiz ham 125 ming, 130 ming atrofida. Va mana bu turdagi ramkalarimiz bor surat solish uchun 87 ming so'mdan ekan. Chaqaloqlarning kichik turdagi rasmlarini terib chiqsanglar bo'ladi. Bunisi ham bor 97 ming so'mdan. Oilaviy suratlarni joylashga juda qulay. Bunisi 55 ming so'm ekan. Yuqoridagi mana bu haykallarimiz soat mana 265 ming so'mdan. Sherlik, otlik bor mana. Va buqalik, mana bu kichkina otini ko'rsatamiz. 50 ming so'm. Hop, mana bunday pichoqlarimiz bor ekan. Tepadagi lampalar ham har xil o'ziga qarab 60 mingdan boshlab 250 ming, 300 minggacha bor va ramkalari bor mana tepada har xil tovlanadigan. Mana narxni bilmoqchi bo'lsanglar, ekranda raqamiga murojaat qilaverasizlar, xudo xohlasa narxlari haqida batafsil ma'lumot berishadi. Bu turdagi sovg'alar bor. Endi soatlarga keladigan bo'lsak, mana sovg'a uchun barcha turdagi soatlarimiz bor. Qo'lga taqadigan, devorga osadigan hamda uyga qo'yib qo'yadigan mana har xilidan bor. Birinchidagini narxi mana Alloh yozuvi bilan 95 ming so'm mana birinchidagi. Bulari ham barchasi bir xil narxda 54 ming so'mdan. Oq, sariq, qora har xil rangidan bor. Endi pastdagi soatlarga kelsak, mana basketbollik soatimiz 75 ming so'm va Mickey Mouse'ligi 65 ming so'm. Bular hammasi 65 ming, 55 ming, mana 44 ming, 95 ming so'm mana bu kosmonavt. Hop. Orqadagi quyonchalarimiz 74 ming so'mdan va mana bu turbichak soatlarimiz 41 ming so'mdan. Bular 35 ming so'm mana qadimiy soatga o'xshar ekan. Bular ham 35 ming so'mdan. Va mana bu soat 48 ming so'm. Antikvar. Antikvar soatlarimiz 59 ming so'm. Mana. Hop, bulari mana 55 ming so'mdan. Butsi surati tushirilgan va qo'ziqorinlar bular 59 ming so'mdan. Hop, mana bu turdagilari bor. 35 ming so'mdan. Mana bu turdagilari ham bor mana 35 ming, 40 ming. Va velosiped ko'rinishidagi soatlar ham bor mana.
Bunlar 45 bin somda. Değerli bir yerde narxlarını aytdik. Ve mana bu turdagi oynali saatlerimiz var. Bularımızın narxi 95 bin, 93 bin şunaqa. Allah yazığı bilen saatler 95 bin somda. Mana bu yerda ham mana bu ko'rinishdagi soatlarimiz 139 ming so'm, bular yonadi tepa taraflari ham. Devorlarga soatni chiqarib berib turadi. Xo'p, endi mana bu qayig'imiz mana juda ham chiroyli 82 ming so'm. Mana bu soatimiz 98 ming so'm. Bunisi 83 ming so'm mana ko'rinayotgan bo'lsa. Bunisi 68 ming. Va mana bu qum soatlarimiz 56 ming so'mdan mana ko'rasiz. Mana bu kichkinasi 34 ming so'm mana bu ham qum soat va eng kattasi qum soatimiz 75 ming so'm. Va mana bu ko'rinishdagi qum soatimiz 33 ming so'mdan. Va mana bunday zarlar bor 39 ming so'mdan. 34 ming, 35 ming, 30 ming har xildan bor. Hammasini aytsak to'g'risi vaqtimiz yetmay qolar ekan. Mana bu ko'rinishdagi qayiqlarimiz bor. Ko'ryapsizlar. Bular 63 ming so'mdan. Ofislar uchun mana bunday toshli vaqtni o'lchovchi nimalarimiz bor. Toshli sovg'alarimiz bor. Bular 52 ming so'mdan. Parijlarimiz 40 ming so'mdan. Va mana bunday xushbo'y hid beruvchi mashinaga qo'yuvchi atirlarimiz bor. 149 ming, 225 ming mana mashinalarimiz. Vertolyotlari mana 100 mingdan. Quyosh nur uchsa mana o'zi avtomat energiya olib aylanib ketaveradi. Hop, mana pistoletlar. Endi bu endi bolalarga asosan narxini aytib ko'ramiz. 330 ming so'm, 255 ming so'm mana. Har xildan bor 255 ming so'mdan. Mana bunday svetilniklarimizga kelsak, mana bu svetilnikimiz 118 ming so'm. Mana bu sichqonchamiz 118 ming so'm, ayiqchamiz 55 ming so'm, orqadagi lampalarimiz 169 ming so'm. Mana ko'ryapsizlar, har xil yonadi. 169 ming so'm. Bular ham o'zgaradi. 255 ming so'm bu yerda sensorlari bilan yoqishida o'zgaradi. Navbatdagi hozir aytganimizdan 169 ming so'm o'chayotgan bular. Bu ham 169 ming so'mdan. Va mana bu o'rdaklarimiz g'oz ekan 224 ming so'm. Xo'p, mana baliq suvenirlarimiz to'kis qilib qo'ysanglar baliqlar yuradi, muzika bilan 95 ming so'm. Mana bu ko'rinishda. 95 ming, kattasi esa 125 ming so'm ekan. Pastdagi suvenirlar. Mana har xili bor. 95 ming so'mdan 150 ming so'mgacha bor. Mana bu 165 ming so'm. 165 ming. Va ajoyib svetilniklar tunda uylarni yoritish uchun. Mana bu turdagilar bor. Ham musiqa, ham mana bunday svetilnik vazifasini bajaradi. Har xil tovlanadi, Bluetooth bilan telefoningizga ulab olsangiz ham bo'ladi. Bularni narxiga kelsak, bular necha puldan bo'lyapti? Mana svetilniklar 155 5 ming so'm, kichkinasi 135 135 qaysi? Bu 89 ming. Bu 155 ming. 155 ming ochi. 95 ming. Bu bir xil, mana oqlarchi. Oqlar 135 ming. 135 mana ochi. Bu ham 155. 155. Bu ham svetilnigi? Ha, necha pul bu? Ikkita lampochka qo'ysa bo'ladi. Mhm. Qaysi? 39 ming. Sesli metro. Necha pul bu? Javobi qancha? Bu 65 ming, 100 ming atrofida bunimiz. Xo'p, mana bu yerda ham antiqa suvenirlar, svetilnik 80 ming so'm mana bu.
Mana bu ko'rinishda har xil mayda turdagi sovg'alar bor. Ayollarimizga kurishka sovg'a qilsanglar 39 ming so'mda. Har xil bo'lsin. Bular mana 39 ming so'mda. Va lampa, o'qituvchi ayollar bo'lsa lampa sovg'a qilsanglar albatta xursand bo'ladi. Bunisi 105 ming so'm, 95 ming so'm mana bular. Mana bular 55 ming so'mda. Bunda hozir bugun kichik turdagi mana bunday suvenirlar bor. 54 ming so'm. Agar pul chiqib qolsa 2-4 ming beramiz. Aziz kuzatuvchilar, ko'rib turganingizdek, ushbu do'konda sovg'alar juda ham ko'p. Biz bugun faqat suvenirlar tanishtirib o'tdik. Xohlovchilarga mana bu turdagi yumshoq o'yinchoqlar ham talaygina. Gullarimiz mana bir tarafda. Har xil gullar bor. Mana islomiy sovg'alar yana bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Bu tarafta. Katta yumshoq o'yinchoq kerak bo'lsa, hozir ularni ham tanishtiramiz. Bu tarafda soatlar, Qur'on kitoblar, hamda suvenirlar, yumshoq o'yinchoqlar va Rizo savdo markazining orqa tarafida katta turdagi yumshoq o'yinchoqlar joylashgan. Bu yerda yosh bolalar uchun qo'g'irchoqlar, mana mashina o'yinchoqlar, kamaschalar, avtomatlar hammasidan bor. Bu tarafda esa mana katta turdagi yumshoq o'yinchoqlar hammasidan joylashgan. Narxlari ham o'ziga yarasha, xudo xohlasa keyingi videolarda biz bularni ham batafsil tanishtirib o'tamiz. Endi mana tug'ilgan kun, shodiyona bayramlar uchun mana bu turdagi bezaklar, shamlar, shar, zar, xullas hamma yo'q bor. Tortlar uchun raqamlar, yozuvlar. Kelaverasizlar, xudo xohlasa hamma turdagi sovg'alarimizga dastavka xizmatlari bor. Mana mushak xohlovchilar uchun zarli mushaklar ham talaygina. Azizlar, e'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Manzilimizni eslatib qo'yamiz. Andijon viloyati Shahrixon tumani bog' yonidagi Rizo sovg'alar do'koni. Salomat bo'linglar. Bir de